Assalomu alaykum hammaga Laqay News kanalini kuzatadigan obunachilar. Mana men Muhammad Alaynaning skladiga keldim. Подробно hammasini yaxshi tushuntirib berish uchun. Assalomu alaykum, Muhammad Alayna. Qandaysiz, yaxshimi, zo'rsizmi? Yaxshi, rahmat. Xo'p, skladingiz ko'rib, bitta konteyner o'ziga to'libdi, ya. Ha, bir konteyner. Bittasi Xudo to'libdi. xohlasa Qancha to'ldi. Ko'rib oldik. Mana bu ikkinchi konteyner ham уже to'layozgan, pashshimda bo'lib qolgan. A bu yoqda esa uchinchi konteynerga mana juk, yana yaqinroq kelib ko'rsating, juk уже jilayapti. Misol, turba, velosiped, bir xil aynalar, turba ham jo'natibdi. Xohlasangiz tasham solib jo'natavering, olib ketaveradi. Xo'p, Muhammad Alayna, aytdingizki, o'yin qo'yyapman. Mana Muhammad Alayna har bir juk jo'natadigan odamga o'yin qo'yilgan. Xo'p, qanday desangizlar, kimki juk jo'natadi, xohlasangiz 1 kilo juk jo'nating, xohlasangiz 10 kilo juk jo'nating, xohlasangiz 100 kilo juk jo'nating, farqi yo'q. O'yinning ishtirokchisi bo'lasiz. Xo'p, основной prizimiz Samsung Galaxy S25 FE. Muhammad Alayna, siz bir oldin nomeringizni ayting. Biz juk jo'natamiz. Bizning nomerlarimiz 977 588 13 23 nomer telefon. Ikkinchisi 915 080 80 34. Ana Adres qayerda? Shu nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Adresimiz МКАДning bo'yida, Yaroslav shossemen kirib kelganda WhatsAppga yozsalaringiz, biz sizlarga местоположение taylaymiz va ekranda ko'rsatib qo'yamiz. Biz juk jo'natganlarga jukning narxini 80 rubldan qilib qo'ydik aynan. 80 Aksiya rubl. qilib, ho, 80 rubldan. Agar sizning jukingiz ko'proq bo'ladigan bo'lsa, baribir ham olib kelamiz. Juk jo'natganlarga bunday prizlar qo'ydik, 50 dona priz. 50 dona. U qanday o'ynatiladi degan savol bo'lishi mumkin obunachilarda. Masalan, juk jo'natadi, juk jo'natganlarning har bittasida bittadan kodi bo'ladi. Shu Yozib necha kishi ketaverasizlar, juk jo'natilsa, ha, mana shu yerga qayd qilingan. Hozir men sizga подробно ko'rsatdim. Yozilgan misol Ha, mana hammasi. Shunday juk jo'natilganlarning kodi bo'ladi. 50 dona priz. Bir barabonga juk jo'natganlarning kodi tushadi, ikkinchisiga 50 ta Priz. Varaqa priz tushadi, nomi yozilib. Bitta kod olamiz, bitta priz olamiz. Kimning kodi chiqsa, shu nima priz chiqsa. Kimga nasib qilsa. Ha? Kimga nasib qilsa. Xo'p, qaranglar, bitta Samsung Galaxy S25 original, narxini bilgan odam o'zi biladi. Xo'p, Mhorse kompaniyasidan Samsung Galaxy S25, keyin iPhone 17 Pro Max Mhorse kompaniyasidan, keyin 30 dona naushnik AirPod, mana bunday naushniklar ham bor. 9 dona soat, 5 dona шуруповёрт, шуруповёрт lar buni soatdek chirlab ishlaydi, biron problemasi yo'q. Telefon qilasizlar, mana kelasizlar, juklaysiz, jo'natishlaringiz mumkin. Yana bitta narsa, Muhammad Ali yana bir zo'r narsani jo'lga qo'yibdi. Xo'p, mana bu mana instrument два в одном deydi-ku. Bu yoqdan ham ochiladi. Qaranglar, aynalar. Misol, zaryad mana ekan. Bular bu шуруповёрт i. Шуруповёрт i bor, болгарка si bor. Bu болгарка si, ha, болгарка si ham 100% ishlaydi. Yana tan bir xillar borda, sen просто qo'yib qo'ygansan, ishlamaydi degishlar ham bo'ladi. Mana болгарка ham чётко ishlaydi. Buning narxi qancha, Muhammad Alayna? Bu 4000 rubl. 4000 4 rubl, ha? Mana shu ikkovi 4000 rubl. Komilayna, mana Tojikistondan keldingiz. Men juda xursand bo'ldim. Chunki bu kep yana o'zingiz bir ko'rdingizda. Hay, bir Mana bular ko'rgan ishlatib yaxshi. Ko'rdingiz. Qanday, достойный mi, o'zingiz ayting. Достойный. Достойный. Mana. Достойный. Siz mana o'zimizda yerlar, masalan, 10 sotix, 15, 20, 30 sotix. Narigi chekkada bir ish qilish kerak bo'lsa ham 100 metrlik удлинитель tortmaysiz mana. Болгарка bor. Болгарка. Sal ishlatasiz. Xo'p, bu magazindagi narxlardan arzonroq siz aytyapsiz, normal, zo'r, yomon emas. Keyin yana шуруповёрт lar ham bor ekan, a? Шуруповёрт lar ham bor. Шуруповёрт larning narxi qanchadan endi? Шуруповёрт lar kim 500 kilo juk olsa, bitta подарка si bor. Ha, bu aytgan 500 kilodan ziyod juk Juk jo'natganga подарка si bor. Ha. Плюс 2500 rublga satuvi ham bor. Sotuvda ham bor. Patronlari металлический. Ha. Bu мощный. 21 var. O'zi misol, шуруповёрт ishlatib yurgan odam shuni rangi qaraydi, o'zi biladi. Biladi, aya. Biladi. Bemalol 500 kilodan ziyod juk jo'natsangiz, bitta подарка, просто так подарка. Ana keyin agar sotib olib turib uyima jo'nataman desangizlar ham, shunday aloqaga chiqasizlar, jugingizga qo'shib jo'natib ketaradi, ketdi bitta nimasi. Keyin yana bitta o'yin aytilgan, Muhammad Alining kanaliga подписка bo'lgan odamlar kommentariyga yozsa, birinchi o'yinida kimki kommentariyga nima sababdan sizga telefon kerak, Instagramda yozsangizlar kommentariyasiga. Shunga qarab выбрать qilib bitta odamga kommentariyga yozgan odamga telefon beriladi. Keyin bugun kechqurun men Instagramda video chiqadi. Kimning kommentariyasi ko'p layk olsa, shunga bir haftaning ichida bitta telefon подарка qilinadi Muhammad Ali nomidan. Keyin yana har hafta bitta telefon o'ynalib ketaveradi. Faqat Instagram kanaliga obuna bo'lasizlar, только gazini bosasizlar. Xo'p, Muhammad Ali, ishlaringizga omad tilaymiz. Hay, hammasi ishlayishli, biron problemasi yo'q. Yuklaringiz Lenskiy rayonga keladi. Lenskiy rayonidan полный tarqaladi. Hisar, Regar buyog'i Vahdat, Yavan, Vag'ish, Kolxozobod, Qo'rg'on, Ko'lob, Dang'ara hamma joqqa olib borib tarqatib beriladi. Hammasi 80 rublning ichida. Да. Yana bundan ziyod qanday удобство kerak? O'ylab o'tirmang, men Yavandaman, men misol Qo'rg'ondaman, Kolxozoboddaman, qanday? Juk Lenskiy rayonga keladi, olib borib o'zlari topshiradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har doim bir-birimizni qo'llab turaylik.